Bugun uyda o'tirib nima qilibman deb. Bitta qog'ozchani oldim. Qog'ozchani oldimda, 1 2 3 4 5 qildimda. To'g'risiga doktorlarga o'xshab chizib yubordim. Mana nima yozganimni o'zim ham bilmayman. Mana. Qog'ozchani aptekaga kirdim. Aptekachi, mana shu dorilar bormi dedim. So'ng aptekachi bundan qarab qaytarib bersa kerak, hazillashyapsanmi deb tursam, bu qog'ozchani olib dorilarni olyapti bitta-bitta bilan. Tabibga borsangiz, mana doktorga borsangiz bitta kasalga 10 xil, 15 xil dori yozib beradi. To'g'rimi? Tabibga borsangiz teskarisi. Tabib 100 xil kasalga bitta dori beradi. Mana shu o'tdan qilingan dorisi bo'ladi. Qon nima og'riyapsiz? Mana shuni ayting deydi. Boshim og'riyapti, mana shuni ichgan shuni ketasiz. Belim og'riyapti, mana shuni ichgan shuni ketasiz. Davleniya ko'tarildi, mana shuni ichgan shuni ketasiz. Davleniya tushib ketdi, mana shunda mana dorisi. Qo'shnim sal mazasi, mana shuni ichsa yaxshi bo'lib ketadi. Mahallamizda bir ikkita mahalla mahalling bilan mana shunday ichinglar yaxshi bo'lib ketasiz. Bitta dori, men o'zim ko'rdim.